payshanba kuni otilgan <imitation> altinbek itibayev elliginchi tergov hibsxonasidan qochgan va ozodlikda qolayotgan mahbuslarning so'nggisi edi ma'lumotlarga ko'ra ush shahrida tug'ilgan va muqaddam sudlangan itibayev qirg'izistonda taqiqlangan jayshul maxdiy guruhining faol a'zosi bo'lgan u parlament deputati sanjar qadraliyevning otilishiga aloqador bo'lgani va ikki ming o'ninchi yil o'ttizinchi noyabrda bishkekdagi sport saroyi oldida portlash uyushtirgani uchun sverdlov tuman sudi qarori bilan umrbod qamoq jazosiga hukm etilgandi keyinroq bishkek shahar sudi ehtiyot chorasini 21 yillik qamoq jazosiga almashtirgan so'ngra esa u bu muddatni o'tayotgan qattiq rejimli qamoqxonadan manzil koloniyaga ko'chirilgandi 22 oktyabr kuni tushdan keyin bishkek yaqinidagi dala hovlilardan birida qochoq mahbuslarning yana biri edil abdurahmonov qo'lga olingan hibsxonadan qochganlarning yana ikkisi daniyar qadraliyev va azamat musraliyev avvalroq o'tkazilgan maxsus amaliyotlarda yo'q qilingan itibayevni tutish bo'yicha so'nggi amaliyot chog'ida halok bo'lgan militsiya kapitani to'lobek ismoilov oilasiga qirg'iz rasmiylari uch xonali kvartira va bir million so'm ajratishga qaror qilganlar ichki ishlar organlarida o'n to'rt yildan ko'proq ishlagan o'ttiz yetti yoshli ismailovning ortida uch farzandi qolgani aytilmoqda yigirma ikkinchi oktyabr kuni o'tkazilmish amaliyot chog'ida itibayev yashirinmish xonadonga qo'shni kvartirada yashagan yetmish to'qqiz yoshli batish qo'ychumanova va ellik olti yoshli medet qakeyev ham nobud bo'lgan eslatib o'tamiz o'n ikkinchi oktabrga o'tar kechasi chuy viloyatining quyi navro'z qishlog'ida joylashgan elliginchi tergov hibsxonasidan to'qqiz kishi qochib ketgandi ulardan besh nafari o'sha tundayoq ushlangan to'rt nafari esa qochishga muvaffaq bo'lgan hibsxonadan qochganlarning yetti nafari jayshul mahdiy guruhining a'zosi sifatida terrorchilikda ayblanib umrbod qamoq jazosiga hukm qilingandilar